Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari, kanalimiz obunachilari. Zubir motoblogimizga rotorni kasilka, barabanlik, tagida mana chanalari bor. Rotorni kasilka bu hozir bidaga sezoni yotgan o't. Begona o't farqi yo'q, hammasini urib bir joyga qo'tarib ketadi. Mana bular remingli bo'ladi. Mana remingli bo'ladi. Mana shu bosiladi mana. Hoppa. Shamni qo'noq kerakmi, shamni? Shamni qilmaydi. Telefon nomerim bor-ku. Ahırı 79.